Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, yana Karvak Nerib. Karvak Nerib. Yangiobod mahallasi. Ha, Karvak Yangiobod mahallasini shunday уголок imizga kelib berdik. Haj bobomiz uyini, xudo xohlasa, haj yana haj bobomni uyini kelib berdik, xudo xohlasa. Xo'p, размер lari 3 2lik bo'ladi. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, bog'ot kod mebel заказ qilasizlar, qo'ldan kelgancha tanlab beramiz. Haj bobom mebellardan ko'nglingiz yo'qmi? O'zingiz rozi bo'lib oldingizmi? Rozi bo'lib oldim, bolam yaxshi. Ko'nglimizdagidan ekan. Yarashib berdikmi? Yarashib berdingiz, bolam. Rahmat, sog' bo'linglar. Bir yaxshi kunda, yaxshi niyat aytib yana. Ha, bayram bo'ldi. Hayit bayramida. Bayram, hayit bayramida. Bayram namozini. Ovqat yesin ilohim, shu bolam qo'lini deb yurmay, doim elat yurt xizmatida bo'lsin. Topqalarni yaxshi yo'liga hech qachon hech kimdan kam bo'lmagan, sog' salomat shu bolalarni o'rniga kelib, shu hurmat ustachilikni davom ettirib kelsan. Aytganingiz kelsin. Yaxshi. Alloh sog' bo'lgan.